Bugungi qahramonimiz asli andijonlik. 15 yil oldin shu yerga Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib kelib, eng birinchisi kanadalik kelinchak, ikkinchisi amerikalik, uchinchisi esa bizni o'zbeklarimiz. Bu qoidani o'rganib olsanglar, chevarchilikda negizini o'rganib olasizlar. Ko'ylikda men mana bu patlarini haqiqiy tovus sifatlaridan foydalanganman. Bizni o'zbeklar bu yerdan topisha olmaydi, bu yerda ochiq. Men o'z ish faoliyatimda kiyim dizaynini emas, balkim orzular dizaynini yaratishga harakat qilaman. Karl Lagerfeld, amerikalik modelyer va dizayner. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, MrOtabekTv kanaliga va Chicago shahri, Illinois shtatiga xush kelibsizlar. Bugungi qahramonimiz professional dizayner. Xush, ular o'z ish faoliyatida orzularimizdagi dizaynni yarata oladilarmi yoki yo'qmi? Buni albatta ushbu video orqali hozirning o'zida bilib olamiz. Bugungi qahramonimiz asli andijonlik. 15 yil oldin shu yerga Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib kelib, o'z dizaynerlik faoliyatini boshlagan edilar. Tanishing bugungi mehmonimiz Roziya Nomonova. Roziya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsizlar Chicagoga. Xush vaqt bo'ling. Adashmasam, siz o'z kolleksiyangizni shu yerda, Chicagoni ba'zi bir fashion show'larda ham taqdim etgansiz, to'g'rimi? To'g'ri, bu yerda Chicago Fashion Week deb har yili bo'lib o'tadigan modalar ko'rgazmasida o'z kolleksiyamni namoyish qilganman. Xo'sh, ushbu kolleksiya qayerda yaratiladi va mana shu kolleksiyani yaratilish bilan bog'liq bo'lgan eng qiziqarli faktor va butun jarayon. Qolaversa, qahramonimizni barcha shogirdlari bilan hozirda ularni studiyalarda tanishamiz va o'sha studiyaga biz yo'l olamiz. Ketdik.
marhamat, biz hozirda Roziyaning ham uylari, ham ishxonalari joylashgan joyiga yetib keldik. Adashmasam, Roziya, siz o'zimizni o'zbekona milliy kiyimlarini ham tikish, ham bichish bilan shug'ullanasiz, to'g'rimi? Ha, shunday. Bu sizni kolleksiyangizmi? Ha, bular meni kolleksiyalarim, hozir uyda borlarishlar. Agarda iloji bo'lsa, bizga ushbu tikish va bichish jarayonini shogirdlaringiz bilan birgalikda ko'rsatib bersangiz, maylimi? Albatta. Marhamat. Bundan oldin siz bu xizmatlarni demak faqatgina bizning vatandoshlarimizga ko'rsatardingiz, xolos, to'g'rimi? Va keyin bularni hammasini qonuniylashtirib, kompaniya ochganingizdan keyin tashqaridan ham amerikaliklar, qolaversa boshqa millatlar vakillari ham mijoz bo'lib kelishyaptimi? Aha, shunday. Tashi tashqaridagilar ham ko'rib, informatsiyalarimizni qiziqib kelib, ko'rishgandan keyin ishlarimizni yana ko'p zakaz qilishyapti. Ko'proq qaysi davlat vakillari? Ko'proq polishlar ham bu yerda ko'p keladi. Ya'ni polishaliklar. Ha, polishaliklar. Keyin amerikanlar, meksikanlar. Shu o'zi bu Amerikada ko'proq chetdan kelgan odamlar-ku, lekin amerikans bo'lib ketgan, shu yerda tug'ilib. Tushunarli. Endi qarang, mana shu xizmatlarni, demak, sizning korxonangiz ko'rsatar ekan. Men hozir bittadan o'qib beraman, siz esa oddiyroq tilda misollar bilan tushuntirib bersangiz. Demak, birinchisi alterations. Bu nima? Alteration bu juda ham Amerikada haliga rivojlangan shu soha bo'yicha ish yuritishadi chevarlar ko'proq. Kiyimga o'zgartirish degan. Kiyimlarni kirishadida o'zgartirish. Masalan, uzun bo'lsa kaltaytirishadi yoki oddiy bo'lsa orqasiga bir narsalar qo'shtirishadi. Shu o'zgartirish kiritish degan. Tushunarli. Keyingisi custom work. Custom work degani o'zingiz boshidan noldan boshlab oxirgacha bichib tikishlik degani. Custom work bu soha bo'yicha ko'proq Yevropadan kelgan nimalar zakaz qilishadi customerlar. Tushunarli. Keyingisi home decorations. Home decoration deganda ko'proq uy dekoratsiyalari, lekin bizga asosan kiradigan narsalar to'ylarga, tug'ilgan kunlarga dekoratsiya qilamiz. Keyingisi, demak, custom curtains. Pardalar, custom pardalar, pichib tikishlar. Bu ham shunday, o'sha uylarga pardalarni bichib tikamiz, zakaziga qarab turib, bir yardini hisoblab turib bichib tikamiz kostyum pardalar. Keyingisi handwork. Bu qo'l ishlari, qanaqa desa, hali kichkina-kichkina gullar, soatlarni bunday atroflarini bezash, shunga o'xshagan mayda qo'l ishlari, kanzashi gullari, shunga o'xshagan ishlar. Va eng oxirgisi wedding dresses. Kelin ko'ylaklar, wedding dresses, bu kelin liboslari. Demak, kelin liboslarini hozir bizga ko'rsatib berasiz, maylimi? Albatta. Marhamat. Qadrli do'stlar, mana shu 3 xil kelin liboslarini 3 xil millatlar vakillari buyurtma berishgan. Eng birinchisi kanadalik kelinchak, ikkinchisi amerikalik, uchinchisi esa bizni o'zbeklarimiz. Xo'sh, bularning xususiyatlari to'g'risida bizga aytib bering.
Masalan, mana bu o'rtadagi ko'ylak alteration deyiladi, o'zgartirish. Bu o'zi oddiy ko'ylakni o'zidi, bu polni o'zgartirish, mana tepasiga buni qo'shtirishni xohladi, yeng xohladi i mana orqasiga mana itay qo'shtirdi. Mana shu itaylar qo'shtirdi. Buni polni o'zim bichib tikdim. Faqat o'sha stili yoqmaganligi sababli o'zgartirish kiritishni xohladi bu amerikans egasi. Buni o'zgartirdi. Kanadalik kelinchak uchun bu libos tayyormidi yoki? Yo'q, bu hozir bichgan xohladi. Ha, siz demak tikyapsiz noldan. Noldan boshlab bichib tikyapmiz. Endi hozir bichilgan holatini manekenga o'rnatdik. Hali buni etaylarda dizaynlari, hali boshqa nimalari bor, kamchiliklari. Bu bichilgan holati. Demak, amerikalik kelinchakdan va kanadalik kelinchakning liboslarida eng asosiy farqi o'zbek kelinchagi uchun bu uni yoqasi borligidan. To'g'rimi? Marhamat, bunisi demak o'zbek kelinchagi uchun libos. Biz o'zbek kelinchakka tikkanman buni. Bizni o'zbeklar bu yerdan topisha olmaydi. Bu yerda ochiq, ko'proq ko'ylaklar shunday fasonlarligi uchun bular yopib, uzun qilib, oldilarini katta ochmasdan zakaz qilishadi. Shuni buni o'zbekka tikkanman. Bu tayyormidi bu ko'ylak yoki? Bu ni boshidan boshlab o'zim bichib. Demak, noldan o'zingiz bichib tikkansiz buni? O'zim bichib, o'zim tikkanman. Demak, mana shu ko'ylaklarni qanday qilib tikish va bichish jarayonini ham shogirdlaringiz bilan birgalikda ko'rsatib bera olasizmi? Albatta, ko'rsatib beraman. Marhamat. Agarda ustoz o'z shogirdlariga munosib tarzda hunar bergan bo'lsa, demak, kelajakda bu shogirdlar xuddi bankka o'xshashadi. Ya'ni ularda siz bemalol o'z eng qimmatbaho toshlaringizni saqlashingiz mumkin. Eduard Berten, fransiyalik jurnalist. Hurmatli do'stlar, mana ko'rib turibsizlarki, hozirda Roziya o'z shogirdlariga barcha bilganlarini o'rgatmoqda. Demak, ushbu jarayonni birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. Qizlar, bugun chevarchilikda asosiy qoidasini o'tamiz. Bu qoidani o'rganib olsanglar, chevarchilikda negizini o'rganib olasizlar. Bu asos bilan kelin ko'ylaklar, vecherniy ko'ylaklar, o'zbek milliy liboslar hammasi bitta qonun qoidasiga bog'liq. Endi asosiy qismga o'tsak, mana andazalarda ovob turib. Roziya aytingchi, mana sizning korxonangiz Rose Fashion Design yana qanaqa xizmatlarni ko'rsatadi? Biz mana ki to'ylarga zakazlar olamiz, decorationlar, to'yxonani bezashlik uchun, keyin mana ki uylarga pardalar tikamiz har xil uslubda.
keyin mana fon tug'ilgan kunlarga orqasiga fon qilish uchun gullardan, materiallardan bezab beramiz. Qadrli do'stlar, ushbu videoni boshida Roziya bizga Chicago'ni fashion show'larda qatnashganlarini aytib berdilar va o'sha paytda aynan mana shu ko'ylakni ular taqdim etgan ekanlar. Xo'sh, Roziya, bu ko'ylak haqida bizga ma'lumot bering. Bu ko'ylakda men mana bu patlarini haqiqiy tovus sifatlaridan foydalanganman. Buni aynan modelni o'zini zakaziga ko'ra tayyorlaganman. Faqat bu tovuslar juda ko'p bezaklardan iborat bo'lganligi sababli ichiga oddiy uslubni tanlaganman. Buni ustidan yubka qilib, kiyadigan qilib tikkanman. Tushunarli. Roziya, bugungi sizga oxirgi ham savolim ham iltimosim bor. Agarda Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan bizning vatandoshlarimiz, demak, ko'ylak tiktirishmoqchi bo'lsa, yoki misol uchun sizga aynan to'ylardagi dekoratsiyalar bo'yicha murojaat qilishmoqchi bo'lsa, ushbu videoni tagida sizni telefon nomerlaringizni, qolaversa kontakt ma'lumotlarini qoldirsam bo'ladimi? Bo'ladi. Men onlayn hamma informatsiyalarni bemalol qoldirsangiz bo'ladi. Roziya, men sizga ijodiy parvozlar tilab qolaman va xudo xohlasa kelajakda Amerika Qo'shma Shtatlaridagi O'zbek kokoshaneliga aylanishingizda men sizga tilakdoshman. Rahmat, yaxshi tilaklar uchun. Salomat bo'ling, yaxshi kunlarda ko'rishganda, ko'rishguncha. Moda va stilni o'rtasida faqatgina bitta farq bor xolos. U ham bo'lsa, bu sifat. Hurmatli do'stlar, bugungi video orqali siz Roziyaning ish faoliyatini ko'rdingiz va uni sifatiga albatta mijozlar baho berishadi. Biz vatandoshimizga omadlar tilab qolamiz va kelajakda dunyo tanigan dizayner bo'lishida biz tilakdoshmiz. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta layk sizlardan o'rganib ketsin, faqat iltimos dislayk bilan adashtirmagan holda. Kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. MrOtabekTv kanalida yangi video qo'yildi deb. Nima ham dirdim, MrOtabekTv kanalida va Chicago shahri, Illinois shtatida ko'rishganda, ko'rishguncha.